7 iyun. Kuninglar yaxshi o'tsin. Avvalambor, to'pilarimiz respublika bo'ylab chiqib ketyapti birinchi reysda. Razmerlar bilan tanishtirib o'tamiz. 195 ga 165, 6 santimetrli topper, 220 ga 170, juda yam katta bo'lgan 12 santimetrli topperimiz chiqib ketyapti. Buni bemalol yerga ham solib ishlatsangiz bo'ladi, но qo'shimcha rezinkalari ham bor. Bu yoqda 210 ga 170, 210 ga 180, 8 santimetrli белоснежный, bu ham белоснежный 8 santimetrli topperimiz. Ортопедический matras, полуторка razmerda и topperi bilan qo'shib tikilingan variant. Bu yoqda ham 210 ga 204, juda ham katta bo'lgan ортопедический matrasimiz ketyapti. Bular hammasi emas. Bu yoqda anatomический matrasimiz, yoni бежевый qilingan, oq bilan kollaboratsiya qilingan variant, 28-29 santimetr balandligi, eng sifatli королевский uyquli matras mana shu bo'ladi. Bu yoqda topperlarimizni davom etamiz. 2 ga 96 santimetrli topper, 2 ga 160 standart razmer, bu ham 6 santimetrli va 8 santimetrli 210 ga 170, 180 ga 160 divanga zakaz berdilar. 6 santimetrli topper, bilasiz, ancha muncha yumshoqlik berib qo'yadi buni o'zi ham. Mana boya aytgan topperli ортопедический matrasim, yonida orqa серый varianti bor, полностью серый qilingan. Topperlarimiz hammasi доставка ga tayyor. Matrasimiz anatomический matras, kollaboratsiya qilingan, aytganimdek, бежевый bilan oq. Eng yumshoq topper, sifatli, главный si sifat va respublika bo'ylab bepul bo'lgan topperlarni sifatlisini topperimizdan buyurtma bersanglar bo'ladi.